Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Mana bugungi videomizda 2 kun oldin ichki turga urib qo'yganmiz va ustidan chistovoy, ya'ni melk setkada juda ham mayda bo'lgan setkada chistovoy o'tmish qilyapti, azizlar. Mana hozir chistovoy ishlash jarayonini ko'ryapsiz. Narx-navolarni aytib o'tadigan bo'lsak, yilkaga 18 ming so'mdan 20 ming atrofida qilib beryapmiz. Mayak 25 ming so'm. Sementli shuvoq va ustki qismi sementi sal ko'proq qo'shilgan. Asosiy birinchi qatlam bo'lgani uchun va tagi ham undan kam bo'lmagan. Ishimiz sifatga javob beramiz. Azizlar, kimda qanaqa savol takliflar bo'lsa, kommentariyada yozib, barcha qurilish ishlari qilamiz, usta topib beramiz. Aboy, jitka aboy, kafel, laminat, pol patolog, shifer, MDF, dekor plus, plastik. Ishga barcha qurilish ishlari qilamiz. Ishga turka, shifer va usta topib beramiz. Qashqadaryo viloyat kasb tuman bo'yicha murojaat qilaverasiz, telefon raqam qo'yamiz. Va azizlar, kanalda mehmon bo'lganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Videolarimiz chiqqan payt birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Azizlar va do'stlarga ulashing. Hammaga omad, sog'lik, salomatlik. Telegramda kasb ustalari guruhimiz taklif qilamiz. Siz yerda ish va usta topishingiz mumkin. E'lon qo'yish mutlaqo bepul. Kommentariya fikrlarni kutamiz azizlar. Qurilish materiallari narxlari tez orada yangi proyektlarimiz bor, chiqaramiz azizlar. Bizni kuzatishda davom eting. Hunarman TV'da qoling. Hammaga omad, sog'lik, salomatlik, kuch-quvvat tilaymiz.